Assalomu alaykum, hurmatli номер один ustalar, jamoasi obunachilari. Mana biz забор imizni шлакоблок larni urib tayyor qilib qo'ydik. Xudo xohlasa, inshaalloh beton kuyish jarayonlari kutilmoqda. G'ishimizga ham tushib oldik. G'ish ishlari boshlangan. Раствор da terilyapti g'ishlarimiz, обрисовка hisobida. Обрисовка qilib urilyapti g'ishlarimiz, polning orasiga loy tiqib. Har 4 qatorida setka tiqib, setka qo'yilyapti. Tayyor уже. Xohlasa inshaalloh. Bizni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan номер один ustalar jamoasi bo'ldi.